Dadası, bana yangi yil kelyapti. Yaxshi niyatla qilish kerak. Mani niyatim ko'p-ko'p pul toping. Yaxshi-yaxshi ishlang, mana doktorsiz, oyligingiz ko'tarilib ketsin. Bolalarga ko'proq vaqt ajrating, menga ko'proq vaqt ajrating. Ko'proq uyda bo'ling, oila davrasida o'tiraylik, ko'p. Shuni niyat. Tusligini niyat so'ligini qara. O'tgan yil shunaqa niyat qilding, pandemiya boshlanib ketdi. Kerakmi senga shu narsa? Boshqa niyat qil, chet elga ketsam qorasi ko'rinmasin shuni debay. Bizachi? Birga ketaylik bo'lmasa qoramiz ko'rinmasin debay. Tova. Nima ekan? Qizimiz Qorboboga xat yozibdi. Qorboboga xat bo'lsa uni amalga oshirish kerak. Qorboboga yozgan. Dadasi. Unaqa demagin. Bola ezgulikka ishonadi. Shu yaxshilikka ishonadi. Shu yaxshilik qilsam qanaqadir sovg'alar bo'ladi deb ishonadi bola. Uni yoshligidan ishonchini sindirma uni. Nima yozibdi o'zi? Telefon, mashina, velosiped. To'xta. To'g'ri lekin. Yoshligidan bola aldash kerak emas. Yolg'onni o'rgatish kerak emas. Hozir qorov bor ekan, bir nimalar bor ekan deb ishonadi, qo'y kerak emas. Yo'q, amalga oshirish kerak niyati bu. Yaxshi niyat qilyapti. Yolg'onmi, yolg'on? Yo'q-ku unaqa odam. Yo'q-ku. Dadasi, men Folbinga bordim-da. Siz uchun bordim. Shu ana shu Irizoz omadi kelgan payt, ish yurishgan payt yonida bitta ayol bor. O'rnashib olgan dedi. Ketish niyati yo'q dedi. Kanada yopishib olgan dedi. Shuni aytdimmi? Maftun. Balkim Polbin sana aytgandir. O'ylab ko'r. Mana aytdimmi-kan? Sana aytgandir. Borma. Borma, tuppa-tuzuk yuribsan-ku, nima qilasan shu yerga borib? Qayt, qayt, mana shu yerda qayt, shu yerda qayt. Yasa, to'yimizni ko'ryapsizmi yana? Qara, shunday gulday yigit-da, qara, nima bo'lishini bilmaydimmi shu, Qara, maza qilib yurgan, qara. Qo'ch, mana shu payt, qo'ch, hech kim qaramayotgan payt, qo'ch. Qo'chadi. Hamma chalg'igan payt, chekkaga qo'ch, farqi yo'q, qayga qo'chsan ham qo'ch. Shunday qizni olyapti, qo'chadi. Oqta, shunday qattiq ushlab olgan, tamom qocha olmaydim deyman. Qattiq ushlab olgan, manmi? Mana shu tomondan ushlab olgan bechorani, oqta, qo'ch. Ajab bo'pti. Ana shunday qilib ushlab olibdi. Ayni hech qayerga ketolmaydi. Shunday aytamanda, qara qo'chsa bo'lar ekan, qara. Siz kimsiz? Ke. Ushasmi yoki? Yo'q. Ke. Qo'rqma, qo'rqma, tegmayman. Shoylik olsang ham o'zgarasan-da, xotin. Ke, tushunmadim, nima? Ha, mayli, mayli. Bir qoshiq qonimizdan keching, tamam? Qo'rqdik. Tamam, siz? Ha. 3 kunda? Nima 3 kun? Pul tugasin, 3 kundan keyin gaplashamiz. O'zi yarmini ishlatib qo'ydim. Yarmini ishlatib bo'ldingizmi o'zi? Ha, unda Deski, bitta choy damlang. Dadasi, tashqarida qor yog'yapti. Oppa, qor. Fotosessiya qilish kerak. Qor bo'laymiz. Bolalarni ham chiqish kerak. Siz ham o'ylagan narsani o'ylayapsizmi, dadasi? Ha, mashinani chekkaga qo'yish kerak. Keyin tasol qo'yish kerak. Suv bo'lsa muzlab qoladi-da. Na, to'g'ri o'ylading. Siz o'zingizni yaxshi ko'rasizmi mashinangizni? Hozirmi? Hozir mashinamni? Ke. Asan issiqqina o'tiribsan-ku. Av bechora sovuqda, qortdagida qo'yib qo'yish kerak. Da, men ketdim.
bolsa, menga ham zamonaviy o'ynashni o'rgating. Oson-ku, mana qara. Birinchi kamer yo'yas, ha? Kamer? Da. Derazani ochasan. Ki vannaga kirlarni to'ldirasan-da, oyog'ing bilan yuvasan. Kim so'z qilasan? Shunday. Endi oxirida qara-qara-qara qo'shib yetasan. Qaydadan keldi? Hammasini birga qilasan. Поставим на всю и соседи не спят. Фой. Фой, да, досы, учрайлик. Учрайлик, макур олмай, чыкама курку. Есен, кәлін ішлейді ме? Я ухлавыр. У махлук бор бүген тақтырдым Парижда. Маншурачы келады ме? Ай, кеса, қайырдан білам. Есен, кәлін ішлейді ме? Біза қайырда яшасымызды қара, у... Sani qo'rqitishga juma o'yam kelmaydi. Chupaka ham kelmaydi. Shu bemalol uxlab. Agar qo'rqitish niyati bo'lgan taqdirda ham birov telefon qilib aytib qo'yadi. Maftun dedi. Men Parijdaman, uzr, bora olmayman dedi. Sen bemalol uxlab. Kelmaydi-ku? Ha, ye. Men bu ham dem kelmasdim. Ha? Kechirim so'rashingizni xohlayapman. Nima uchun? Xafa qilganingiz uchun. Men xafa qilganim yo'q-ku. Unda xafa qiling. A nima qilaman? Kechirim so'rashim bilib turib xafa qilib. Xafa kechirim so'rashingiz uchun xafa qilib kechirim so'raysiz. Tushunmadim. Siz meni hech qachon tushunmagansiz. Ana shuning uchun xafaman. Shunday. Kechirim so'rayman hozir. Ha? Ha, kechir. Endi kech. Oldinroq so'rash kerak edi. Voz nima qildim, xey? Let it snow. Let it snow. Ey dadasi, yangi yilga nima pishiramiz, nima ovqat qilamiz? Til pishiraylik, molli tili. Eng shirin go'sht shu hisoblanadi. Bilasan nima uchun? Nima uchun? Chunki mol g'ibat qilmaydi. Erini miyasini aralamaydi-da, shu uchun tili shirin. Nima, san tiling zahar demoqchimisiz? Yo, endi har gal g'ibat qilganingda, eringni aralagan vaqtingda shu tilda zahar to'planib boradi-da, shu uchun gapirganingda, mana ovqat yeganingda ehtiyot bo'l. Nima uchun? Endi beehtiyor tiling tishli bo'lsang, zahar ichkariga ketib o'lib qolma deyman-da. Yo'qmi? Let it snow. Let it snow. Dadasi, yangi yilni qanday kutib olsa, yilni ham shunaqa o'tkazadi. Qayerda kutib olamiz? Mehmondorchilikdami yo archadami yo uydami? Avval sen ayt. Siz ayting. Yo, avval sen ayt. Siz ayting. Sen ayt. Men so'radim, siz ayting. Yo, sen ayt-da. Nimaga? Bir xil bo'lib qolmasin deyman-da. Har xil joylarda ham kutib olaylik. Alloh xudomi. Va nihoyat yangi yil, sovg'alar, mehmonlar, shirinlik, hamma yoq oppoq qor. Dadasi, nima qilyapsiz bu yoqda? Bozorlik qilinmagan hali, savatlarga narsa olish kerak. Bolalarga sovg'a olganimiz yo'q. Mehmonlar kelyapti uje. Ana kirish joyi qor bosib qopdi, shuni chetga surib-surib tozalab qo'ying. Bo'ling. Yoshimiz katta bo'lib qopdi-ku. Endi bu bayram meniki emas. Seni biram yomon ko'raman yangi yil. Mana aka bu kichkina qizingizga, a bu katta qizingizga. Aytgancha qorbobani aytib qo'ydingizmi? Ha. A qorqizchi. Ha. Ha, a yalmog'izchi. Yalmog'iz shu yerda. Qara, supurgisi ham bor. A. Kinaya nimaga supurgini bonkaga solib qo'ydingiz? Yo, bu nima chiroyli-da.
Sizlar o'tib turinglar, hammani olib kelay, uchib borib. Ana, supurgisda uchib ketdi. Ha, shuni siz o'lmas kashfedi, to'g'rimi? Qarang qanday romantika dadasi, Titanik. Nimasi romantika? Bexudaga bola o'lib ketdi-da. Sevgi bu. Titanikda yigit o'lib ketadi, Devdasda yigit o'lib ketadi. Shu qizlarga romantika bo'lish uchun yigit o'lishi shartmi? Yo'q. Hay siz mana shu Jack to'rinda bo'lganingizda meni qutqararmidingiz yo'qmi? Agar men Jack to'rinda bo'lganimda maftun sen aniq tirik qolading. Chunki katta kema, chiroyli qizlar chet elga dam olishga ketadi. Men seni aniq u yerga olib ketmasdim. Uyda qoldiraydim-da. Seni uylab. Menga nima kerak bor, o'lib ketsangiz.